Kilosi qancha chiqdi buni? 687. Mana shu och qoringa jonivor dumba ham so'yaribdi mana. Hurmatli chorva ishqibozlari, assalomu alaykum. Xo'sh, bizlar Tayloq tumani Madaniyat qishlog'iga keldik. Shunaqa sotilayotgan buqalarimiz bor. Soni 12 bosh. Xo'sh, ichlariga Mickey Mouse, Angus, Simmental hammasini tozalaridan bor. Mana. Telefon nomeri qo'yamiz. Telefon qilib kelishib olaverasizlar. Juda mana qarang. Sifatli novvoslarimizdan bor. Angus deysizmi? Hammasidan bor. Hammasini tarozi qilindi. O'zi och qoringa egalari yozib oldilar. Toyir akamiz. Telefon nomerlarini qo'yamiz. 12 bosh bor. Manzilimiz Tayloq tumani Madaniyat qishlog'i. Mana betonkaga ro'parasiga. Ichkariga ham novvoslar bor, qarong'i olib bo'lmaydi. Juda chiroyli, sifatli Mickey Mouse har xildan bor. Toza sementallardan bor. Narxini akamiz aytyaptilarki, 35 dan 50 milliongacha narx qo'yamiz. Ishonch bitta so'z kelmay Telefon qilib kelishib. Xo'sh. Toyir akapdan telefon nomeringizni aytavering aka. 99lik 99lik 779 779 76 43. 76 43. Ana shu telefon nomeriga telefon qilsalaringiz molli egalari bu kishi. Hammasi boqma, tish buzmagan. Oxirgisi narxda boshqa. Sog' bo'lingizlar. Kanalga obuna bo'lib, like deganlardan bosingizlar. Bizda tarozi xizmatimiz bor. Biz taroziga kelganmizlar. 93lik bilan 308 50 87. Gali toza metal novvoslarimiz bor. Sog' bo'lingizlar.